Ketdi. Bo'ldi, mahalliy mahal o'ynashdi. Bizani ворота kattaroq g'oy, ozgina kattalashtiriladi. Yo'q. Man ham mashinani kelyapti, ворота ni olib tashla, tez. Bolalar, bu yoqda moshina ko'p-ku, ketdik ularni mahallasiga. Bizada вратарь yo'q, bitta вратарь berlaring. Mana Mahmud ham вратарь, ham o'yinchi. Ketdik, o'ynaveramiz. Rusha, Rusha. Mustafa, Out, out. Tushmadi-ku, o'yna. Ya o'ynasak to'g'ri o'ynaylik. Jahon, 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 Jahon. Yopinglar, yopinglar. Gol! Gol! To'xtanglar, suv ichib kelay, chanqab ketsin bolalar. Islom, to'g'ri, to'g'ri. Menga ham suv olib chiq. Agar kirsam qaytib chiqolmayman, oyim ruxsat bermaydi. Yopishinglar, yopishinglar. Ey, bolalar, 5 ta golgacha qorong'i tushib qoldi, uyga kirish kerak.